Достор, мен азыр занавеска дүкөнүндөмүн. Сиздердин суранычыңыздар боюнча бааларын билебиз. Бул жактан баштайлы. Bular 250 tane. Bu panteralarımız 250 tane. Метриби? Метри. Велюрбу? Velour. Разный эмеси бар экен, цветтери. Ha, bunalardagi partelar 250 tane. Bunalari bor, kichkina qimmatrog'i 300 tane. Кымбат 300дөнбү бул жерде? Ha. Ha, bunalardagi 250 tane. 250 экен, мына жалтырактары. Bu yoqdagi 250 tane. Bunalardagi. Demak, bunalari 300 tane. Мыналар бүт мына катары 250, мына 250 розовый, тен. Жашыл 250дөн экен. Бүт баардыгы 250 ушул Aha, bu тургандар. Bardығы mayergacha 250 tane. Bunalari 300 dan. 80 bardығы. А длинасы 2,80ден экен да, 2,80. 280. Enini qancha desa beradi. Bunalar 240 tane Partiyaralar. bardығы. 240 экен метри. Aha, 240 dan. Bunalari Разный цветтери бар экен. 400 tane. Kichkina qimmatroq velour bular. Каяктан келет бул эмелер? Xitoy. Кытайбы? Ha, Partiyaralar bardығы Xitoy. Bunalari 330 dan. Toshi jo'g'i. Bunalar aras deb qo'yadi. Ular 300 dan. Арас дейсизби? Aras degan material. Арас деген материал. Azotonni. 300 dan bular. Bu ham Xitoy. To'rlardagilar 350 dan, 300 dan, bu yog'idagi 300 dan, 350 dagi bor. Ha, arzonimiz 130 dan eshik tagidagilar. Кайсынысы 350? 350 bunalar ichi. Ушулар дейбиз. Bunalari 300 dan. Bunalisi 250 dan. Bunalarimiz 300 dan ichi. Lekin o jo'parada jonboshidagilari Мына 300 күрөң dan. эмелери барбы, Ha, гүлдөр бар? күрөңдөрү. Канча дедиңиз? 350 dan. 350. Жанындагыларчы? Ular 130 digi, jon bu yoqdaginisi, bu yoqdaginisi 300 digi. 300 деди. Bunalari bor, bu ham 350, bunonisi ama kichkina qimmat. Канча 400, ушул? 400бү? 400. Bunalardagi 300 so'mdan. Мына мончоктору барбы? Monchoqlari bor. Канча дедиңиз? 300 so'mdan. 300 сомдон экен. Bunalar bardig'i 130 so'mdan edi. Кайсылар? Bunalar 130 liklari. 130 Kichkina dan ekan. arzonroqlari. Bu yerda kichkina qimmati bor. Булар органзалар экен да? Yo'q. Орган. Турецкий bular bardig'i to'rlar. Торлор турецкийби? Bunalar ichi guli qaniroq 150 ta. 150дөн экен булар, метри. Bizda kichkina arzonlari naq qimmati yo'q. Bizda ko'tarib qimmatini. Жакшы экен. Kamizlardagi bunonisi 130 so'mligi bor. Uni ham 5-6 xil цвет i bor. Mananday guldiylarimiz 50 so'mligi. Yana keyin mananday temirlari bor. 200 so'm metri. Bu Metr. temir materiali. Метри 200бү? Mo'lari ichi temir, usti обой 50 so'mdan. Mo'larni ichi temir, usti краска si 130 so'mdan. 130 метр. Жакшы. Metrlari shunday. Жакшы. Taxayotgan minolar ichi. Ушуларбы? Ko'p ketadi, yaxshi, качество si ham, ilmaklari ham, chekalari ham yaxshi. Канчадан ko'proq. ушулар? Ular 130 so'm qilib beryapmiz. Несин турушунбу? Metri, metri, metri. Метри 130. Мына Ular 200 dig'i. Bu temir, ножка sidagi, o'zidagi temir. Yaxshi, bundan ham qilib beramiz. Bunalar 50 so'mdan metri. Buni ham ножка si, крышка si komplekt. Мына мончок эмелери мененби баягы? Yo'q, bularda sotila turgan, bular 250, bunalari 200. Jupa. Жакшы. Пуговицалары занавесканын канча ушулардын? Bular 150 so'mdan bunalari. Bunalari 100 so'mdan, bunalari 50 so'mdan. Жакшы. Жалюзилериңиз канча? Бул жактан баштайлы. Канча? Жалюзилер канча? 550dan boshlanadi kvadrat metr, 1200 so'mgacha. Квадрат метри? Kvadrat metri. Канчадан башталат? 550dan. 550дөн башталат экен 1200 квадрат. So'mgacha. 1200 сомго чейин экен 550дөн. Булар дагы ушундай, баасы? Bular 1200 so'mlik materiallar полный. А, мынандай расцветкалары бар экен. А моющийлер каерде? Bular super моющий lar hammasi. Вот эти все супер моющие. Мыналар баардыгы супер моющий экен. Одноразовый. Азыр. Bitta коричневый bor. Булар кандай экен? 550 so'm одноразовый lar bular. Моющий emas. Метр квадраты 550 сом, а? Ha. Моющий лерби, супер моющий? Yo'q, bular моющий emas bular. Одноразовый lar bular. А, одноразовый. Барчы? Bular 850 so'mdan kvadrat metri, 10 yil garantiya bularga. Kunga kuymaydi, mexanizmiga 5 yil garantiya. Полный Qozog'istonniki. Bular только Qozog'iston bo'ladi. Турецкий lar только manaqa gorizontalniy lar bo'ladi. А, мыналарбы, турецкий? Bular 1200 so'mdan boshlanadi kvadrat metri. Kvadrat 2,5 ming so'mgacha. Bular только турецкий, hamma yo'g'i. Ana shu sababli juda qimmat. Мына дагы денемочный. Bular моющий, gilam yuvgandaqa yuviladi bular, мочалка deyiladi. Мочалка да эле Стиральный da yuvilmaydi bular. Gilamni yuvugandaqa yuviladi bular. Килем жуугандай эле жуулат экен да. Разноцветный marta bor nimalar, Разноцветный. Kataloglar. Bitta коричневый bor ekan. Булар дагы ошондой, баардыгы одинаковый. Канча дедиңиз? 1200 so'mdan 2,5 ming so'mgacha kvadrat metr. Разный эмелер бар экен да, мындай расцветкалары. Жөн эле жуулат экен да, илинип турган жерде эле алган. Boshqa цвет qo'shish kerak bo'ldi. Nima цвет qo'ysa, bu цвет dan yo'q ekan.